ong ostiga ta'sir qiladigan hozir kunimizda ham asosiy narsalardan bittasi masalan ko'p yengilliklarni ko'rish asosan anu negativ faqat negativ narsalar shakllanishiga olib keladi ong ostida. Keyin yoshlikdan shakllanib qolgan ong osti o'shalarni o'zgartirish uchun nimalar qilsa bo'ladi? Ha, qilsa bo'ladi. Qilsa bo'ladi. Mehr Sapa ertaga treningda shu haqda bafircha gapiradi. Sababi ustoz ko'p aytadi, ongimizni oziqlantirishga ko'pchilik e'tibor qilmaymiz. Masalan, yaqin o'rtada kim yaxshi restoranga borib ovqatlandi desa, qo'l ko'tariladi. Ko'pchilik o'zini qorniga zo'r investitsiya qiladi biz o'zbeklar. Topganining nechta foizi obligatsiya ajratiladi kirish kerak yerga. Lekin qorningizga shuncha narsani tiqqandan keyin natija qani desiz, hali Ermitajga borsangiz bitta narsa yozib qo'yibdi. Unitazda o'tirsangiz to'g'ri yozilganda, hurmatli firavonlar, iltimos qurgan piramidalaringizni buzib ketinglar degan joyi bor. Ya'ni qoringa men investitsiya qilsangiz sizga foydasi yo'q-da, chunki ovqatni ta'mi tomoqda o'tkunchada. Lekin ongimizga shuna investitsiya qilyapmizmi? Masalan, bir kunda 3 marta ovqatlanmas hozir odamlar nimadir yetishmayotganda kamdek tuyulaveradi. Lekin ongingizga, miyangizga shunaqa sifatli ovqat beryapsizmi desa, yo'q. Aytganingizda biz negativga tortamiz. Masalan, ming afsus bo'lsin, YouTube ga kirib, falonchi qiz shunaqa qildi deb yozsa, million prosmotr bo'ladi. Bir ilmiy ma'rifiy narsa kam prosmotr. Birinchidan, media egallanmagani, lekin inson tabiatdan nafsi buzuqlikka moyil bo'ladi. Negativni ko'p qabul, lekin siz e'tibor qilmang. E'tibor bergansiz, sizlar ham shunaqa qilgan, asos qilgan ishlarni aytib beraman. Bitta joyda avariya bo'ldi, mana shu tarafda. Kelyapti bu tarafdan. Sekin qarab ketasiz, konkret qani kim nima bo'libdi unda? Yo, o'tmaganmisizlar shunaqa. O'tkazsizlar, sekin o'tib ketasiz. Yo, yordam beraman desiz, sekinlash, to'xtang. Yordam bermayapsizmi? Bosing gazini. Negativ narsa qancha miyaga kiraversa, kim nimani ko'p ko'rsa, kim nimani ko'p o'ylasa, o'sha narsaga aniq yo'liqadi. Yo'liqadi. Shunaqa gaplar, xullas. Demak, boyagi bitta narsani hikmatini ochib ketay. Nimaga siz ekstremal vaziyatlarda avval topmagan pulingizni topasiz? Qisqa muddatda emas, juda kerak bo'lib qolgan paytda topasiz. Buni men juda qiziqdim, rosa. Nimaga anaqa bo'lar ekan desam. Qarang, ekstremal holatlarda kimdir yiqilgan, velosipeddan yo'r berdan yiqilganmi? Yiqilgan paytingizda vaqt sekinlashgani ko'pchilikda bo'ladi. Xudo ko'rsatmasin, avariya holatlarida, boshqa holatlarda. Men o'zim aytib beray, velosipedda yiqilganman, asfaltga. Shuni yiqilyapman, bunday yiqilyapman. O'z ag'anib ketyapman shunaqasiga. Hayot sekinlashganda, bunday, ya'ni hamma narsa sekinlashgan. Asfalt emas, yengil gilamga bunday tushganda qimillab tushyapman. Tashqaridan qarasa, shunaqa tap etib ag'anyapti-da. Men nimaga shunaqa bo'lar ekan? Ba'zi birlarning hayoti butun hayot ko'z oldi o'tishga ulguradi-da. Buni bir siri bordir deb qidirdim. Qidirsam, ekstremal vaziyatlarda, ekstremal holatlarda insonning miyasi doimgidan o'ta tez ishlab ketar ekan. Shunaqangi tez ishlaydi. Lucy degan kinoni ko'rgansizlar? Miya tez ishlab boshlasa, vaqt sekinlashadi. Siz juda tez. Yaqinda bittasi aytdi. Chivin bizni haligi ko'radigan narsamizga nisbatan 42 ta 43 ta ko'proq narsani ko'rar ekan-da. Harakati ham tezda, tushunyapsizmi? Reaksiyasi ham tez. Mini ursangiz sekin kelayotgan narsaga o'xshaydi mana shunaqasiga. Chivimni qarayda. Ur deydi. Mini sekin qochsa ham siz qila olmaysiz. Endi tasavvur qiling-da, chivinni orqasidan o'zi shunday eng tez harakat qilsangiz ham sekin tuyuladi. Eng kulgili holat sekin chivinni orqasidan shunday. U vobshe kulgili tuyuladi.